juda aktiv bo'lgan kanalga edi do'stlar, 8 mingta obunachisi bor, bir oyda 3 milliondan oshiq promotor va 8 ming dollar. Hammasi bir oyda qo'shilgan. Aktivlik darajasi juda yuqori, hozirgi kuniga o'ldim deganda 6 ming promotor bo'lyapti do'stlar. Xo'p, auditoriya masalasiga kelsak, auditoriyamiz asosan O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston, Tojikiston tashkil etyapti. O'z bir oylik kanal do'stlar. AdSense ham bor ichida, bonus. AdSense o'z do'stlar 500-600 ming so'm turadi. PIN kod, MIN kod hamma yo'q bo'ladi. Lekin sizlarga biz tekinga beramiz. AdSense sizlarga sovg'a. Xo'p, kengisi lekin PIN kodi kelmagan, PIN kod chaqirsa bo'ladi, muammo emas. 10 dollar ishlagandan keyin любой kanalga PIN kod chaqirsa bo'ladi. Xo'p, AdSense bor, O'zbekiston 8 ming ta obunachisi bor. Xo'p, kanalimiz narxini qancha qo'ysa ekan? Statistikalar zo'r ko'rib turibsizlar. Chunki bir oylik kanal hamma yo'q chotki. Xo'p, kanalda narxini oziman, lichkadan ko'ray bitta. Kanal narxi 820 ming so'm ekan. Konkret oladigan odam bo'lsa Telegram orqali chiqinglar. AdSense sizlarga sovg'a. Aniq oladiganlar Telegramdan adminlar bo'limidan Nematullayev Kamronbek yozamiz.